Assalomu alaykum. Hammalaringa kommentariyalarga javob beramiz. Qani ketdik. Birinchisi Azim Fayziqulov. Yozilishi Black Sun, talaffuzi Black Sun deb aytiladi, brat. Deyişibdi. Ha, mən Black Sun deb oxuyman. Şunu üçün. Nu, rahmat. Malumat üçün. Konusta edil sözge. Adaşmasam, Zekavarabda iştirak etken. Alişir uzak davrıda. Babur Rahimov. Mana xabarım yok doğrusu. Qora dünya cəmiyyəti. Aha, kattakan rahmat, hurmatdas Abdushi. Joni sağ bolsun. Hop. Userzi, karoçi, çınarsız. Gap yosuz. Şunaqa endi çıkayotgan rapperlarni tanitasiz. Sizge unga div tekken malatsi. Rahmat. Okşimdan hafa bomeylar iltimos. Çünkü tez okuyolmayman. Omad yana çıksın. Futbol timi, qora dunyo jamiyatiga. Joni sağ olsun. Badik. Bizani kumiru. Kimadir kumir ekan. Ha, qora dunyoni nimani yozyapti qo'shig'iga. Aka o'zi xursand bo'ladigan bo'ldi Timur Records. Can sağ olsun Timur Records Qora Dünya Cəmiyyatını. Asnamnoy komentariya Qora Dünya Cəmiyyatiga bo'ldi. Burad hayotini yozgan, menga sakraganlarni ha. Bu Qora Dünya Cəmiyyatining o'zini fikri. Bu klip aslida shorts uchun tayyorlangan edi. Nimadir gap gapirganimga demak javob qaytarishgan. Sotqin desam bo'ladi, tushunarlik. Men biz chiqarsam tushunarlik. Gap yo'q, Minor DTM Last'ga ham bo'lsin. DTM Last'ga adashmasam chiqarganman. Montajni tarifsiz. Xo'sh, Shohrux Bek. Minorni kim asli kim qo'shig'iga reaksiya qiling debsiz. Kim asli kimga ham adashmasam qildim. Iloj boricha hamma so'rovlarga qilyapman, faqat mana shu so'rovlarni orqasidan menga orqasidan emas anorog'iman sizlar aytganda tanlab reaksiya qilib YouTube'ga qo'yganimni bilaman deylar. Abrabotga e'tibor bermay qopdan. Uje 3-tami 4-ta videodan keyin menga sariq kartochka ko'rsatib qo'ydi. Hali kanal rivojlanmasdan uje sariq kartochkam bor. Hali 50 ta podpishchigimiz bor, obunachilar. Rahmat borlaringa, lekin o'zi sariq kartochka bor. O'shanga ba'zi birlarida o'zim ham bilmay qolyapman, shtobi nimasi bor ekan. Avtorskiy pravasi bor ekan. Men yo'q deb o'ylardim, bor ekan. Shohruxbek Minor kimasli kim qo'shig'iga reaksiya qiling, Murat. Qildimmi, yo'qmi bilmayman, lekin qilaman, xudo xolasa. Murat Minorni yana kim Iskandardan ekan. Brat, Minorni yana kimi bor degan deysiga ham reaksiya qiling. Yana kimi bor, yana kimi bor, mana e'tiborim. Ha, bu qo'shiqda. Bilaman. Ko'ramiz, xudo xolasa qilamiz. Har bitta so'rovga bitta-bittadan tayyorlab chiqaman. Video tayyorlashni o'zi ham to'g'risini aytaman. Ishdan keyin qilaman videolarni. Jitcha vaqtim yetmay qolyapti. Lekin qilaman, xudo xolasa. Hammasini bir boshdan qilib chiqaman, ko'rib, DTM last qilingan. Xo'p, futbol timi. Omad, rahmat, Qora dunyo jamiyati, brat, yangi rep chiqquncha reaksiya qiling futbol. Bunga qildim. Brat, kamchilik klip kech qopdi. Ha, videoda men e'tibor bermapman, bu ham mening xatoim. Jitcha ozgina yozuvda kech qopdi ovoz. Ovoz ketgan, lekin klipni o'zi kech qop ketgan. Uzr so'rayman albatta, endi chiqarib bo'ldim. Buni o'chirib tashab qaytadan qilsam, uje prosmotr mana yozgan nimalari ancha xatolardan xulosa olib, shtobi yozib turibsizlar, borlaringa shukr.
yozib turibsizlar, shtobi xatolarimni o'shandan yana ham tiniqroq qilishga harakat qilaman, xudo xohlasa. Gap yo'q. Kim bu? Badgril. Jonlayn sog' bo'lsin. Fottimi. Futbol timi. Time bo'ladi, adashmasam. Time o'qiladi. Omad. Rahmat. Futbol time. Malatsi. Jonlaring sog' bo'lsin. Qo'llab-quvvatlab turganlar. Shohruxbek, rahmat, brat. Minorga ha so'ralgan major ki yozilibdi. Shohruxbek, minor iblis farishta trekiga reaksiya qiling. Iblis farishtani eshitganman to'g'risi. Xohlasa unga ham qilamiz. Sekin asta hammasini ko'rib ko'r. Yana bir iltimosim bor edi. Mana bu minor hozir konusda. Bular asnavnoy trendda nomi chiqqanlar. Yana qaytarib aytaman, shtobi man yo'nalishim harakat qilaman, shtobi faqat repga bog'lanib qolmasligi uchun. Lekin sizlar so'rayapsizlar, sizlarga yo'q deya olmayman. Chunki noldan shtobi 2 dona podpisigim bo'lsa ham kirib yozib so'kmasdan, xudoga shukr, yoki haligi ayib topmasdan kamchiligini ochiqcha aytganim uchun jonlaring sog' bo'lsin. Qora dunyo jamiyati. Minus teksti o'zim qilaman. Kompyuterda Fly Studio'da. Omad izi bersin. Bosin. Lekin menga bitta o'sha qaysidir klipingiz juda yoqdi lekin. Minusi ham, nimasi ham haligi azart bo'lgan edi. Qaysilik esimda yo'q. Mana shu bo'lishi kerak. Fobiya, to'g'ri. Juda yoqdi lekin. Zo'r chiqqan. Esda qoldi o'zi. Hop. Taksan kimligini keltirib fakt o'sha yerda qilsam mana shu yerda urush janjal bo'lib ketdi-yu brat. Dakansa vaqt yo'q. Xudo xohlasa bitta trek chiqaraman. U ko'p limitli bo'ladi. Ha, limiti kamroq bo'lgan, to'g'ri. Bir minut 30 sekundmi shunaqa edi. To'g'risi menga ham yoqdi, lekin dakansa bosdan ham bossa zo'r bo'lardi. Nu, kutamiz, albatta kutamiz. Qora dunyo jamiyatidan. Ha, bunlar bir-biriga o'ziz yozasizmi? Ha. Okey, kommentariyada aktiv o'ziz ekanda. Ha, nima qora dunyo jamiyatiga vaqshim. Qora dunyo bo'lar ekanmi? Qora dunyo jamiyati iblis va farishta play go, xudo xohlasa. Rahmat, joni sog' bo'lsin. Qora dunyo jamiyatiga joni sog' bo'lsin. Pashti har bitta videoga o'zingizni fikringizni berganingiz uchun rahmat. Vay yu bila tekstini yorvoribdi oma. Topa to'g'ri yorvorgan. Le kim bu? Legenda of Chiha deyilgan ekan. Haqiqatdan ham nima limiti kam qora dunyo jamiyatiga bomba. Minor dista nomer adin kash edikton. Temur rekord omad. Minor Uzmir to'lqinlarida parvoz. Rahmat. Bek Lightring. Brat, sizga to'liq reaksiya qilish yarashar ekan ha TikTok videolariga. Yoqsa huzur albatta. Qaysi kimgadir nimadir yoqib qolar degan umiddaman. Shu hammaga va birday yoqib bo'lmaydi. Ko'rganingiz uchun, fikringiz berganingiz uchun rahmat. Badgril. Bobur Rahimov like. Iskandar. Jamshidda oxirgi desa Minor Uzmir sandan zo'riga emas, uni ham eshitgan. Xudo xohlasa qilamiz, adashmasam qilmagan bo'lsam. Mikrofonlar qurilib bo'lsin Shayx Pubg'i. Nima? Shekil ekan, uzrasiz. Shekil Pubg'i. Rahmat. Nu uje eski bu ham. Yangilaymiz chunki ovozim past yozilyapti. Aha, CE Kari. Z kare o'qiladi adashmasam. Uzrep yangiliklarida fon battle. Mana shu narsadan to'g'risi qochaman, shtobi videosi misol Uzrep yangiliklarida chiqqan bo'lsa yu ba'zi paytda endi bilmayman, yoqmay qolgan paytim avtorski pravaga zapros berib yuborsa уже ikkinchidan keyin man kanalim shuncha mehnat 70 taga yaqinmi video qo'yganman. Yopilib ketadi to'g'risi. O'shaning uchun shu narsalardan qochganim uchun haligi iloji boricha haligi mashhur kanallardan o'gim kelmaydi. Lekin ko'raman, ularni kuzatib boraman. Xo'sh. Aka kim? Arobiddin Maqsudov.
89 99 okey kanal yangi şekilde doğru yangi kanal boş idi o boş değil ki videolar kursaların elbette itibar verip koyan masaların kaçtı ve ne oldu ki gün ben daha olası umumam uçurmayayım da nasip kısa zor bulup kanal yürüp gitse belki borlayın şükür yani kollar dursaların kanalda uçurmayayım işte bu eğer kimdir nuldan başlayacağım olsa kay ahvaldan belki uşan da zor bu kitar belki yok bu kitar bilmiyim onu. İşte bu turgani yaxshi. İşte bu oldun kim edin, hazır kim buldun degen savolga cevap için. Qoradinda jamiyati omad addushi jonlaring sog' bo'lsin. Pessimist. Shuni ayting. Kim ekan? Oy shirin qo'shiq. Ha, Oyshirin Qushqulova. Oyshirin Qushqulova. Kanalını yapıp koyuyor. Ha, kanalını yapıp koyuyor iken, şunga atvet kılışken şunu aytayım. Oyshirin. Barizge şükür. Canı sağ olasın. Elbette her doim gide şunu özüm ki yazıyor indi. Ama değil de sita takı olaman elbette. Yoksa huzur, yokmasa huzur. Avazbek. Ali Bek ekan uzrasiz. O'zini minusi ham o'g'irlangan ekan. Bittasi reaksiya qilganda Shazamga qo'yganda boshqa odamni reaksiyasi chiqdi. Ben bilaman kimligini. Adashmasam. Nu, shtoba ko'rdim, men buni ham ko'rdim to'g'risi kreativni. Lekin kreativni endi minusi to'g'risini aytayman. Tuvaletçi bitti bossalar. Ana şunu ya minusu var. Shazamga ciddi okşap basayım. Lekin kreatifde realni harakat bugün. Pançlar bugün. Sözler çınarlı. İyi ritim bas. Bunu uzamazdı. Kim gelir yok adı kim gelir yok mu? Lekin zor çıktın kreatifden. Menge yoktu. Lişni menge yoktu. Minor nomer adin kreatif ki kaksiydi. Topa doğru man minorda nomer adin diyal miyim yok ki nol diyal miyim? Çünkü misal kim yazıyan? Avaz Ali Bek. Sizi ucizam. Utarıp durup kaç tür peyti bir icat iskip bu gendir diyeyim. Bitti minus yaratıp bu sözü. İşte bu idis yaz siz. Hani bir hıdadan kip boladı de. Ana uşan dedin yor var egen böyle bir 100 milyon milyardla prasmotor yığ var işiz mümkün. Uşan için bir kişinin nomer adin diyal miyim? Avazbek. Aka, naushnik sal pas qilib eshitsiz azartı. Ha, bu nimada? Minor majorda. To'g'risi eski minuslarni eshitsam nimagadir boshim og'riydigan bo'lib qoldi o'zidan o'zi. Oldin undan maqsadi. Balkim ko'p eshitganim uchundir işte bu YouTube'ga nima qo'yay, haligi kanalga bir yangilik qo'yay. Eshitaylik, qanaqa yangi bo'lyapti. Nima fikirga kelamiz? Iloji boricha eshitmaslikka harakat qilaman, shu bir xil reaksiyalar bilan bir xil fikrlash uchun. Ana shu paytda nimagadir shovqin ko'p. Oldin shovqin ko'p. Hozir endi bas bersa ham odamlarga yoqadigan darajada beryapti. Doxin primera, masofalar, ha, primerada minorga ham reaksiya qiling. Minorga pashti ko'p minorga reaksiya bo'lyapti. Hop, oxirgisi Uzmir Mira, Qora Dunyo jamiyati, man birinchi 2 soat oldingi joni sog' bo'lsin. Yana bir marta hammalaringga, borlaringga rahmat. Kanal bilaman, zo'r emas, katta va tiniq emas. Lekin shunga qaramay, Xudoga shukur, sizlar bor ekansizlar, dalishi davom etaman. Yoqsa huzur, yoqmasa uzr. Fikrlaringni qoldiringlar, keyingi videoda Ganeshni keyingi haftada albatta o'qib, javob berib o'tib ketaman. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'linglar. Borlaringga shukr.